İnsan bor ki xato qiladi, adashadi. Ana shu xatolardan to'g'ri xulosa chiqarganlar hayotini qayta izga sola oladi. Qashqadaryo viloyatida jinoyat ishlari bo'yicha Kasbi tuman sudining navbatdagi sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Mazkur sud majlisida qilgan xatosini tushunib yetgan bir guruh mahkumlarni muddatidan avval ozod qilish yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining taqdimnomalari muhokamasi bo'lib o'tdi. Yangi qabul qilingan probatsiya to'g'risidagi qonunga ko'ra muayyan huquqdan mahrum qilish, majburiy jamoat ishlari, axloq tuzatish ishlari yoki ozodlikni cheklash tarzidagi jazoga hukm qilingan shaxslar bevosita probatsiya nazoratidagi shaxslar hisoblanadi va albatta qonuniylik, insonparvarlik ushbu qonunning asosiy prinsiplari sanaladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Kasbi tumani sudining navbatdagi sayyor sud majlisida bir guruh mahkumlarni muddatidan avval ozod qilish yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining taqdimnomalari muhokamasi ham ana shu insonparvarlikning amaliy namunasi bo'ldi. Rossiya Federasi dokument qilishga, patent qilishga kerak bo'lgan. Osonroq variant deb shuni bilmagan holda qildirganmiz. Qosh bo'ldimi deyim bu? Ha, chegaradan o'tguncha chegaradagilar bilib qolishi shunday. Qosh bo'lib majburiy. Bugun chiqyapti sotish masalasi. Ha, xudo xolasa nasib. Yaxshi zo'r, a'lo darajada. Sud davomida to'plangan hujjatlarga ko'ra mahkumlarning jazoga bo'lgan munosabati, belgilangan cheklovlarga amal qilganligi bo'yicha mas'ullarning xulosalari alohida e'tiborga olindi. Muhimi ularning xatolardan xulosa chiqarganliklari batafsil muhokama qilinib, unga ko'ra sud ajrimi e'lon qilindi. Ahatov Azizbek Jinoyat kodeksining 70-moddasi asosida o'talmay qolgan jazoizdan shartli ravishda ozod qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Kasbi tuman sudi tomonidan probatsiya hisoblangan mahkumlarni bugun 7 nafari tuzalishlarga o'tganligi sababli ularni muddatdan oldin shartli ozod qildi. Insonparvarlik tamoyillariga amal qilgan holda bir nafar mahkum jazoni o'tashdan bo'yin tovlagan sabab unga nisbatan sirtdan qidiruv e'lon qilindi. Albatta berilayotgan imkoniyat bu imtiyoz emas. Jazoning shartli ekanligini inobatga olganda ozod etilayotgan mahkumlar uchun qayta jinoyat sodir etmaslik eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Aks holda jazo og'irrog'iga almashtirilishi mumkin. Sud davomida mahkumlarga bu borada ham huquqiy tushuntirishlar berib o'tildi.